yerga biz har bir vazifani yozamiz. Misol, hamshira nima qilish kerak? Hamshira. Nechida ishga keladi? Nechigacha ishlaydi? 17 gacha. Xo'p, nimani bilish kerak? Bilish kerak bo'lgan narsalar, qilish kerak bo'lgan narsalar, o'rganish kerak bo'lgan narsalar, hammasini yozamiz. Tap yozamiz. Kerak bo'lsa videoga olib, gapirtirib, videosini kiritib qo'yamiz. Bo'ldi. Yangi xodim kelganda shuni ochib beramiz, bo'ldi. Karuch hech narsa qilmagan. Mana shuni tomosha qil bo'ldi. Tushundingmi? Mana shuni tomosha qil bo'ldi. O'qi, ko'r, tomosha qil. Qog'ozda bersak uchmaydi. Lekin bunda bersak biz ko'rib turamiz. Qildimi, qilmadimi? Bajardimi, bajarmadimi? Vazifa berdik, bajardimi vazifani? Bajarmadim, biz bilib turamiz.